Microsoft Word'ın dastlabki asosnomliq darsimiz davomlashyotidi. Navbatdagi darsimiz Word'da jadval qistirish yoki sizish. Word'da jadval qistirishning odatda bir qancha xil usullari bor. Birisi avtomatik qistirish, ya'ni kor stollarni doirasini sizib biriplam tanlab biriplam sizish. Yeni bir xil usul kur ve stone sanını kirgizib birib, shuning asosan sizish, yana bu avtomatik sizish. Şimdi yeni bir xil usuli qalam bilan bevosita sizish usuli. Tövende biz bu xil jadval sizish usullarining hammani bir-birlab ko'rib o'taylik. Biz quruq hujjatdan birini ichib oldik. Odatda jadval qistirmoqchi bo'lsak, Word'ninki qistirish tizimligidan jadvalda bir knopka bor. Bunu bassak odatda jadval sizdigan bir qism ixtiyorlar bu yerda ko'rinadi. Birinchi xil usul, ya'ni avtomatik sizish usulida biz mouse'ni bu katakchilarga ekilib qanchalik cho'nlikdagi jadval sizmoqchi ekanligimizni deb bersak bo'ldi. Buningki de odatda normal ahvolda 10'da 8'lik jadval sizish bo'ldi, ya'ni 10 qor 8 stolliq. Masalan biz 4 qor 2 qor 2 stolliq bir jadval sizaydi. Yani bu yerden 2 qor 2 stolni tanladik. Jadvalimiz sizildi. Yani bu nayda addi usul. Özümüzdeki ihtiyacı asasen qanchalik cho'nlikdagi jadvalga ehtiyoj qo'ysak, shuni bevosita sizsak bo'ldi. Lekin bunun albatta cheklimlik va 10 qurdan ortiq sizish bo'lmaydi. Bu birinchi xil usul. Hamda ikkinchi xil jadval sizish usuli. Yani bu jadval tizimligidan jadval kirgizish, bu a'zoni tanlasak bizga bir dialogram ko'rindi. Bu yerda biz jadvalninki bir qism parametrlarini ko'zib bersak bizga jadval sizib berdi. Masalan, rest sani, yani stone sani, 4 stone, qur sani 10 qur. Shundaq jadvaldan birini sizmoqchi bo'lsak, bu yerga 4 qur 4 stone 10 qur deb yozib bersak, undan keyin ma'qul knopkasini bassak, bu yerga jadvalni avtomatik sizib berdi. Biz faqat buning ichiga o'zimizga lozimli uchurlarni jadvalning ichiga yozsaqlam bo'ldi. Bu ikinci xil usul. Yani ki en ko'p ishlanadigan usulmuş. Bununkini biz faqat bizga qancha qur, qancha stolliq jadval lozim ekanligini bilsak, shuni yozib bersak ham sizga bo'ldi. Endi uchinchi xil usul. Yani qistirish asosiy tizimligidan jadvalni tanlaymiz. Bunun ichidan jadval sizish degan bu knopkani tanlaymiz. Bu vaqtda bizningki mouse tilkimiz bir dona qalamni o'sirdiga o'zgardi. Biz shuning orqali o'zimizga ehtiyojli bo'lgan jadvalni sizsak bo'ldi. Bu xil usulda biz oldi bilan jadvalning sirtqi ramkasini sizimiz. Uningdan keyin qor stollarni xohlagancha sizib olsak bo'ldi. Masalan, bir jadvalninki ramkasini sizib oldik. Uningdan keyin men xohlasam stonni, xohlasam qurni sizsam bo'ldi. Masalan, men buningki 3 tane stone qilay. 1 stone, 2 stone, 3 stone bo'ldi. Endi buningki qur sizmoqchi bo'lsam, ya'ni qurni davomli sizaversam bo'ldi. Bu qalam orqali sizish usuli. Albatta bu xil usulda sizgan jadvalimiz o'lchamli bo'lmasligi mumkin yoki qurston soni bizning ehtiyojimizga mos kelmasligi mumkin. Biz buni davomli sizaversak yoki stone qistirish, quruq qistirish usullari orqali stone qur sonini ko'paytirib olsak bo'ldi. Qistirish usullari keyingi darsimizda so'zildi. Yani bu jadval sizish usuli. Yani jadvalda ba'zi yan to'siqni sizadigan ehtiyoj bor. Bu vaqtda shu qalam orqali yan to'siqni sizib olsak bo'ldi. Bu jadval sizishning 3-xil usuli.
biz endi o'rgangan jadval sizish usulimizga asosan bir dani ders jadvali laylayli. Ya'ni bir sinfninki kundalik ders jadvalini sayli. Hozir qalam jadval sizish oltida ekan, men xat yozish uchun buni amaldan qoldirib o'tay. Yana yes knopkasini bosdim. Endi jadvalning temasini yozaylik. Kirgizgichni Uyg'urcha alatga keldik. 2. yillik 2. sinfning dars jadvali. Biz mavzuni qo'ydik. Mavzuni o'ttirg'i to'g'rilaymiz. Endi biz buningki ostiga jadvaldan birini qistirishimiz kerak. Dars jadvali bo'lish uchun odatda bir haftada 5 kun dars o'qildi. Ya'ni kunlarni jadvalning usti quruq yozamiz. Demak 5 tane ustun bo'ldi. Endi bir kunda 6 soatdan dars o'qisa, kursani ders jadvalining 6 qur, ustidagi kunlarni yozadigan bir qur, shuning bilan 7 qur. Ustun sonimi 5 kun, ondan bir dona soatni bildiradigan red tartib qur va shuning bilan 6 qur. Biz kursdan kirgizish usuli bilan sizayli. Red yani stun sandin 5 kun, oldida 1 stun, shuning bilan 6 stun. 6 soat dars o'qilsa, ustiga 1 qurib qolamiz, shuning bilan 7 qur. Jadvalimiz sizlib bo'ldi. Endi biz bu yerga kerakli uchurlarni yozsak bo'ldi. Masalan, dushanba, seshanba, çarşamba, perşembe, cuma. 5 gün yazı oldu. Hem de bu yerga ders saatlerini yazsak buldu. 1. saat, 2. saat, 3. saat, 4. saat, 5. 6. saat. Bizninki ders jadvalimizningki asosiy jadval qurilmasi sizib bo'ldi. Endi biz bu yerga jadvalning ichiga darslarni to'ldirsak bo'ldi. Masalan, dushanba 1. 2. soat adabiyot darsi. 3. 4. soat algebra darsi. 5. 6. soat fizik dersi deganga o'xshash. Bu bo'sh o'rinlarni keyin to'ldirib olsak bo'ldi. Shunga o'xshash. Boshqa kunlarni bir-birlab to'ldirsak bo'ldi. Endi bu yerga yana ozroq uchur yozishimiz kerak. Buning uchun biz bir dona yantoq chiziq chizib oldik. Qistirish, jadval, jadval chizish, yantoq chiziq chizdik. Yes knopkasini bosib qalamni amaldan qoldirdik. Biz jadvalimizni sal cho'ngaytib olaylik. Ustiga kunlar, ostiga soat deb yozaylik. Bu ikki qurninki bir qurni solga, bir qurni o'ngga to'g'riladik. Ders jadvalininki asosiy qurilmasi bu shaklda bo'ldi. Ya'ni biz bu darsimizda jadval chizishning 3 xil usulini ko'rib o'tdik. Ya'ni avtomatik chizish, kurs sonini kirgizib chizish va qalam bilan chizishdan iborat.